Turkiyadan uy xarid qilishlik va Turkiyaga ko'chib kelishlik qiyin deb o'ylaysizmi? Yo'q. Aslida juda ham oson. Allohning izni bilan Istanbul Group bilan. Bismillah. Ushbu ko'rib turgan xonadonlarni xarid qilishlik jarayoni va buni topib berishlik, shu vatandoshimizga xizmatlarimizni berishlikni qanaqadir voqelik asosida maslahat aytib beraman. Ushbu vatandoshimiz bizga Telegram sahifamizga aloqaga chiqadilar. Ya'ni Turkiyadan uy xarid qilishlik qiziqishlari bo'lganligini aytadilar va shu asosda o'zlarini istak va talablarini beradilar. Va bizlar ham bular istak va talablariga mos qilib turib 10 ta variant tashab beramiz. Ya'ni bizda har doim shunaqa narsa borki, uy xarid qilishlikka qiziqayotgan vatandoshlarimizga har doim 10 ta variant har xil lokatsiya, har xil tumanlardan topib takliflarni beramiz. Ya'ni istak va talablariga mos holatda qilib beramiz. Va ushbu vatandoshimizga ham shu variantlarni tashab berdik va vatandoshimiz ham shu tashab bergan variantlarimizdan bir nechtasi yoqadi. Aslida bu uy yoqmaydi boshida, boshqa bir uy yoqadi. O'sha uyga olib borib ko'rsatdik. Keyinchalik bu yog'i tanlashliklarini sabablaridan bittasi bu yoq investitsion proyekt o'zi aslida. Chunki bu tumanni kelajagi juda ham katta. Allohning izni bilan bundan 5-10 yildan keyin Istanbul kanali mana shu yerdan o'tyapti. Ya'ni juda ham katta bir investitsion proyekt hisoblanadi bu yoq. Xo'p, keyinchalik mana shu uyda oxiri to'xtamga keladilar xarid qilishliklarida. Xarid qilganlaridan keyin bizda har doim tarifimizda shunaqa narsa bor. Ya'ni uyni jihozlash bo'yicha ham xizmat beramiz. Ya'ni bilasizlar, O'zbekistondan bu yoqqa ko'chib kelgan odam aslida Istanbulni bilmaydi. O'zlari ham bilasizlar, Istanbul juda ham katta. Ya'ni mega shahar hisoblanadi. O'shaning uchun bu yog'i bilmaganliklari uchun, ya'ni uyni jihozlash bo'yicha ba'zi joylarda ta'mirlar kerak bo'ladi, ya'ni qo'yishlik kerak bo'lgan narsalar bo'ladi. Ular bo'yicha ham yordam beramiz. Yordam berdik Allohning izni bilan. Uyni jihozlash bo'yicha yordam berganimizdan keyin xuddi shu kommunal xizmatlarni ham ochishlikda yordamchi bo'ldik. Ya'ni bilishlari uchun shuni aytmoqchiman, bino yangi bino, yangi qurilgan, odamlar endi ko'chib kelyapti. O'shaning uchun butun hamma, ya'ni tizim hali yangi bo'lgan. Shuning uchun biz boshidan buni, ya'ni qayd qilishlik, suv bo'lsin, gaz bo'lsin, elektrik bo'lsin, Wi-Fi bo'lsin, bular hammasida mana shu narsa prosedurada ham yordamchi bo'ldik. 3-etapda bo'lsa, mana shu uy asosida ularga hujjatlarni chiqarib berishlik bo'yicha ham yordamchi bo'ldik. Mana hozir 6 ta o'tirimizni Turkiyada yashashlik uchun yashash ruxsatnomasi, bu bo'yicha ham o'zimizni xizmatimizni, ya'ni olishlik bo'yicha proseduraga ham yordamchi bo'ldik. Uyga ahamiyat beringlar, vatandoshimiz juda ham shinam va o'zbekona uslubda jihozlab qo'yibdilar. Mana shu ko'rib turgan xonalarni, ya'ni chirdak qismini o'zi aslida keyinchalik mana shu ko'rib turibsizlar terrasani, shu terrasaga qo'shib bitta turib patologni shunaqa tekis qilib ko'tarib qo'yishlik mumkin. Buni misolida mana shu qo'shnilari uydan ham ko'rishingiz mumkin. Ahamiyat beringlar, ular ham ko'tarib tomini tekis qilib qo'yishgan. Ya'ni bunaqa bo'ladigan bo'lsa, xona yanada katta bo'lib ochiladi. Kerak bo'lsa, ikkita xonaga ham bo'lib qo'yishlik mumkin bo'ladi. Ushbu uyimizni, ya'ni 5 xonali uy va bitta katta terrasasi va yana bitta qo'shimcha kichkina balkonidan iborat. Uyga ahamiyat beradigan bo'lsanglar, oynalari juda ham keng. Sababi binoni egasi o'zi asli saudiyalik. O'shaning uchun uyga yanada ko'proq nur tushib turishlik uchun mana shunaqa oynalari, ya'ni boshqa binolarga qaraganda bu binoda oynalari juda ham keng va shu kengligi sababli ham uyga juda ham ko'proq tashqaridan yorug'lik tushib turibdi va uyga osvesheniyasi ham juda ham bir boshqacha. Videomizni eng kulminatsion nuqtasiga keldik. Ya'ni mana shu uyni narxi qanchaligi bo'yicha o'sha vaqtni kursi bilan akamizga $135,000 ga xarid qilishlariga yordamchi bo'ldik va qo'shimchasiga, ya'ni bilasizlar, nalog, ya'ni soliqlar bor Turkiyada. Shu soliqlar bilan birga $148,000 ga sotib olindi. Akamizdan Alloh rozi bo'lsin. Biz o'zimizning jamoamiz bilan bugun mana shu syomkaga kelganimizda mana shunaqa o'zbekona uslubda bizlarni kutib olib, mehmon qildilar. Aslida biz har bir mijozimiz bilan, ya'ni aka-ukadek bo'lib ketamiz. Buni sababi nimaga deydigan bo'lsanglar, ya'ni bizlarni boshqa firmalardan aslida ajratib turadigan jihatimiz ham mana shunda, ya'ni bizlarni qadriyatimizda. Ya'ni bizlarni qadriyatimiz shuki, ma'lum bir uyni ularga sotib olgunimizgacha emas yoki ma'lum bir hujjatni prosedurasini qilib bergunimizgacha emas. Aslida ularni Turkiyadan ketgunigacha biz o'zimizning xizmatimizni berib, maslahatimizni berib, konsultatsiyamizni berib, har doim yonlarida bo'lishligimizda. Mana shuning uchun ham har bir mijozimiz bilan biz keyinchalik va vaqt o'tgan sari aka-ukadek bo'lib ketaveramiz. Mana shunaqa narsani, ya'ni hujjat bo'yicha shug'ullanayotgan firmalarga ham bizlarning tavsiyamiz shundaki, ya'ni o'zlari mijozlar bilan xuddi shunaqa qadriyat ustida aloqalari mustahkamlaydi.
Chunki biz bu yoqda musofirda hammamiz bir-birimizga yordamchi bo'lishimiz kerak. Agar Turkiyadan uy xarid qilmoqchi bo'ladigan bo'lsanglar yoki hujjat masalalar bo'yicha sizlar oilalariga va o'zinglarga agar yordam kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilaveringlar. Konsultatsiyamiz bepul va o'zimizni mana shu 15 yillik tajribamizga asoslanib, Allohning izni bilan sizlarga yordamchi bo'lamiz. O'zlari ehtiyot qilinglar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.